Yurtboshimiz ta'kidlab o'tganlardek, sayyoramizning ertangi kuni farovonligi farzandlarimiz qanday inson bo'lib kamolga yetishi bilan bog'liq. Bizning asosiy vazifamiz yoshlarning o'z salohiyatini namoyon qilishi uchun zarur shart-sharoitlar yaratishdan iboratdir. Shu maqsadda yoshlarni vatanparvarlik, milliy an'ana va qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalash, har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ma'naviy yetuk va jismonan sog'lom barkamol avlodni voyaga yetkazish maqsadida Navoiy viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi Konimex tumani favqulodda vaziyatlar bo'limida maktab o'quvchilari bilan ochiq eshiklar kuni tadbiri o'tkazildi. 1600 gradusgacha i plus yaxshi tomoni zaharli nimalarni ichkariga nafas olishga to'sqinlik qilib turadi. Ma'lum miqdorda. Bu ham endi vaqt chegaralangan. Sababi issiqni ichiga kirib o'tirishni o'zi bo'lmaydi, lekin bu ham 5 daqiqagacha chidab beradi issiqlikni. Tadbir davomida maktab o'quvchilariga qutqaruvchilarga yaratilgan shart-sharoitlar, ularning bir kunlik xizmat faoliyati, yong'in o'chirish texnikalari, yong'in o'chirish asbob-anjomlari hamda yong'in va ularning oqibatlari to'g'risida ma'lumotlar berib o'tildi. Tadbir davomida mard, jasur, sadoqatli va vatanparvarlarni tarbiyalash maktabdan boshlanadi mavzusida maktab o'quvchilariga targ'ibot tashviqot ishlari olib borildi. Navoiy viloyati Konimex tumanida kino karmon tadbirlar tashkil ettirildi. Ushbu tadbirda tumanimizdagi yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ma'naviy ma'rifiy bilimlarni oshirish maqsadida tadbirga ishtirok etishlar ta'minlandi. Ushbu tadbirda maktab yoshidagi o'quvchilarni tariximizda bo'lib o'tgan voqealardan xabardor qilish, O'zbekistonning buyuk qahramonlarini qilgan yutuqlarini bildirish va ushbu yutuqlar ortida qancha mashaqqatlar turganlarini yetkazish maqsadida o'zbek filmlaridan qahramon ayollar timsolidagi filmlar namoyishi tashkillashtirildi. Shohsanam Nemaljanova, Sevdiyor Sattorov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.